Biliyorsun savaşını unuttum ben ku. Sabah zekeri. Ana. Ay çıkındılarını taşlap. Çeleğini yuvup alt battını Çinli de yıkılıp döntarıp koydum. Odam degan şunaqa ozoda bo'lish kerak, kelin poshsha. Men ham mashina damlab qo'ydim. Yo'q, bir pastaya. Muncha tez. Bilasiz-ku, ajoyib shunaqa. Azaldan epchilman. Ey, kim bor? Mana bu yerda bir furnituralarni kim oldi? Nima deydi? Nima yo'qotib qo'ydim deydimi? Tovba, ustalaring ham o'zingizlarga o'xshagan ovsa. Narsasini joyidan topa olmaydi. Hozir topib beray. Odam ham shunaqa dovdir bo'ladimi? Tez yo'qotmasam bo'lmaydi. Bir narsa dedingizmi? Furnitura. Shu yerda turuvdi, yo'qolib qoldi. Nima? Furnitura, mebel jihozlari. Shu yerda edi, yo'q. Odam bunaqa bo'shbayov bo'lmaydi-da, bolam. Yo'qotib o'tiribsizmi? Ha, bu xonaga sizdan boshqa hech kim kirmagan bo'lsa, qayerga ketadi? Hayronman. Turuvdi? Hozir topib beraman. Qarang, o'rganing. Tuppa tuzi bolaga o'xshaydi. Bu yerlarni titib, hamma yoqni qarab chiqdim. Yo'q. Hoy. Mana, Oli. Bular boshqa narsa, o'zimning narsalarim-ku. Nega boshqa bo'lar? Kechini yaxshilab ko'rmadingiz-u, balki o'shadir. Yo'q, bular o'zimning narsam, o'zimniki-ku. Mebelga ishlatiladigan furnituralarni qidiryapman. Shuruplar, oshiq-moshiqlar, oyoqchalari, ilgachalar. Ular qani? Yo'q-da shu. Voy toba. Ha, yo'q narsani qidirib nima qilasiz? Ha, boridan foydalanavermaysizmi? Qiziq ekansiz-ku. Ha, ularsiz mebel tik bo'lmaydi. Mana bularni barchasi hech narsaga arzimaydi. Bir tenga qimmat. Bular o'tin bo'ladi, xolos. Kelin! Bu yoqqa qaravaring. Kelinim qo'li ko'sov deydi. U bu joyga qo'ygan bo'lsa kerak. Hozir. Keling. Nega bilmaysiz? O'z uyingizdagi narsani bilmaysizmi? Bilmayapman-da, oyijon. Voy tovba. Yana bilmayman deydi-ya. Shularsiz. Mana bu mebeliz hech vaqoga yaramas ekan. O'zim ham qudamga aytgandim, olib kelgan mebeliz hech vaqoga yaramaydi deb. Mana, meni gapim bo'lsa ham tasdiqlab turibdi. O'zingiz tushuntiring bunga. Agar furnitura bo'lmasa, bularni faqat o'tin qilish mumkin xolos. Ana. O'zim ham aytgandim-a qudamga. Voy qudajon, mebel emas, bir mashina o'tin jo'natibsiz deganman. Yo'q, qayoqda?
Vay, mebellerim importnisi, sifatlisi imiş. Mana to'royga bormasdan bir mashina o'tin bo'lib turibdi-da. Nega o'tin bo'lar ekan, oyijon? Onam bechora buni atayin Germaniyadan olib kelganlar. Undan naridan olib kelgan bo'lsa ham, agar furnitura bo'lmasa, bu mebeliz, mebel bo'lmaydi. Yaxshilab eslang, biror joyga qo'ygandirsiz, kelin. Yo'q, ko'rganim yo'q-da, eslolmayapman. Xudoymay, kunim kimlarga qoldi? Kunim kimlarga qoldi? Men, bolam, mana shu yoshga kirib, qachon, nimani, qayerga qo'yganimni juda yaxshi bilaman. Xotiringiz zo'r ekan, opa. Mana meni xotiram past. So'rasangiz, ertalab nima yeganimni eslolmayman. Ertalab nima yegandingiz? Ertalab xotin ikkita tuxum qovurib beruvdi. Keyin ozroq sariyog'ni nonga surtib yeb oldim. Nimaga so'rayapsiz? Yo'q, o'zim shunchaki bu kechda bugun och qolasizmi deymanda. Ey kelin, siz gapni burmang. Garnitura qani? Ey garnitura emas. Furnitura. Ey men ham shunaqa deyapman-ku, ya. Ye. Unaqa demadingiz. Garnitura qani? Qani garnitura? Oyjon. Yana garnitura deydi. Bilmayman-da shuni. Oyi, o'zi nima qidiryapmiz? Garnitura dedi-yu, eshitmadingizmi? Au, qanaqa bo'ladi u? Men qayerdan bilaman? Bir ikki marta mebel yig'ib yurmadim. Ha, unda ustadan so'raylik. Ha? Mabodo oqlatdagi o'ralgan temir tersiklar emasmi? Ha? Xuddi shunday. Mana u burchakda turganda. Oyjon, mabodo boya supurayotganingizni ko'rmadingizmi? Ha. Xola, boya supurganda mabodo olib chiqib tashlamadingizmi? Nimalar deyapsiz? Meni shunaqangi ovsar deb o'ylayapsizmi? Yo, kechirma deb o'ylamayapman. Lekin siz boya bu yerlarni supurdingiz-da, shundan keyin yo'qolib qoldi. Ha, kelin? Siz menga bunaqa qaramang. Voy, tavba! Uyda nima bo'lsa, darrov qaynana aybdor bo'lar ekan-da? Yo'q, oyijon, unaqa demoqchi emasman, siz aybdor emassiz. Shunchaki o'sha temir tezeklarni o'zi chiqindi chelakka tushib olgan bo'lishi mumkin-ku, siz bexabar. Ja, unchalik o'zi yuradigan narsa emas. Bo'lishi mumkin? Hozirgi zamonda ishonib bo'ladimi? Tavba. Kelin, siz ham ba'zi bir paytda aqlli gap gapirib qo'yasiz-da. Bo'lishi mumkin? Bir tekshirib ko'rish kerak. Bilmasdan chelakka tushib olgan bo'lsa, men ko'rmasdan chiqarib tashlaganman. Juda unchalik o'zi yuradigan narsa emasdi. Robot emas. Siz jim tursangiz-chi? Men hozir. Yuring kelin. Yuring. Shumi? Ye, topdingizmi? Shu. Voy bo, opa. Nima qilib tashladingiz buni? Shu arzimagan narsa ekan-u, bir vahima qilasiz. Vahimangizdan garnituramni deb o'ylabman. Oddiygina temir tesak ekan-u. Kelin ham vahima qiladi. Oppa-son topdim. Hamma gap shunda-da, opa. Men ishimni davom ettiray. Kelin! Labbay oyijon. Sovun vannadamidi? Ha,
Kelin, ovqatingiz pishdimi? Usta ham och qot ketgandir. Rosta gap oyi, o'zim ham bilmay turibman. Nega bilmaysiz? Guruchidan yegan bo'lsa, tishingizda qarsillab sinmasa, demak pishgani. Gap faqat shunda bo'lsa, unda allaqachon pishgan. Ha, unda nega bilmayman deysiz? Bu ovqatni otini bilmay turibman. Shavlami, mastavami, palovmi? Qani? Bu nima? Aytdim-ku, bilmayman deb. Nima pishirdingiz? O'zim ham hayronman. Pishirishdan oldin palov bo'ladi deb o'ylagandim. Ozammas, bir qozon. Dadam rahmatlik, ortib qolsa qozonda isitib yeysin azonda derdilar. Buni azon tugul hozir ham yeb bo'lmaydi-ku. Endi nima qildik? Voy, oyjon, shuni yedirsak bo'lmaydimi? Ha, usta-ku, ertalab ham faqat tuxum yegan ekan. Ha, bu tuxumdan yaxshiroq. Ochdingizmi? Ha, och. Desam bo'ladi, demasam bo'ladi. O'ldirsa ham, och o'ldirsin opa. O'zi ham ancha bo'lganda och yemaganimga. Ha, o'zi ham o'ldiradigan och bo'lgan. Ha, aka. Nima bo'ldi? Hididan ishtahasi ochilib ketdimi? Shunday. Shunday. Bu qanaqa och? Otini nima deyishadi sizlarda bu taomni? Milliy taommi? Tatib ko'rmagan ekanman. Bu o'zimizning firmini taom. Kelin topgan. Kelin pishiradi, qaynanani tushiradi degan taom. Nomi sal uzunroq ekan. Eslab qolish qiyin. Hech qisi yo'q. Lekin ta'mi og'zingizda qoladi. Bir umr eslab yurasiz. Voy, nega qarab qoldingiz? Oling, uyalmang uka. Biz kelin bilan oshxonada yeymiz. Kelin, oniz nima o'rgatgan? Nahotki osh pishirishni ham bilmasangiz. Bilaman. Ko'rdik, bilishingiz. Sal unutmanda, bo'lmasam bir umr osh pishirib yurgan odamman. Voy qarang-a. Aldamang. Palov pishirish bilasizmi? Velosiped haydash degan gap. Bir marta o'rgandingmi, tamom, hech qachon esingdan chiqmaydi. Xudoyim. Bechora Tohirjonimga qiyin. Har kuni mana shunaqa ovqat yedimi? Yo'q. Bundan ham yaxshi ovqatlar qilib beraman.
Çay koyayım. Yesem mi ki? Yemesem mi ki? Sürekli ne yapıp da? Yaşı, yaşı. Oğat yaşı. Ben ertelep nonuştanı yaş kılgendim. Çünkü sel iştahım yok. Çünkü tezrak işleylik. Korna açıp olmasından işini tügellep uyge et olamana be. Oy, olurayım mı? Ha, olurayım, olurayım. Duydunuz mu? Duydum, duydum. Olurayım, beymal ol, olurayım. Tortun ben, ben işte devam edemem. Hoş musun? Ha, rahmet, rahmet. Ha, hoş kılışı bilmez iken siz. Bir ağız ayıp koysayız bu mıydı mı? İzsiz, şunca mesela oğal bu geri yetmeyen değil. Miriam Şarman'da kıldığınız isteyem aç kaldı. Aycan, çapı barıp hodda kap geleyim mi? O niziyen enemesi buldu. Isık küçük, tercihmesi şunaka. Sizi o katizi yemegen, küçüğü yer miydi? Koyayım, aç şey versin. Ha, Tahircan kesin, ver gepleşip koyay. Ne manı? Ha, ne ma yiyip, ne ma içiyatkenini de? Yok ki uyum, her gün ısık küçük yaptı mı? Aa, onda menam garnituralarni ko'chaga chiqib olganini aytishimga to'g'ri keladi-da, oyijon. Kim u? Men ustaman. Mabodo arraylar yo'qmi? Mana bu yarasi yonimda turibdi-yu. O'zingiz olib kelmaganmidingiz, usta? Olib kelganman. Meniki o'tmas bo'lib qopti. Shunga kelin, arra bor mı? Bunaqa narsalarni bilmasam, to'g'ri ekan bilmasalar. Qo'ng'iroq qiling, so'rang. Xo'p, so'rab aytorasizlar. Uydan ku. Yana nima bo'ldi ekan? Azuqra, nima bo'ldi? Voy, hech nima bo'lgani yo'q. Nimaga vahima qilasiz? A, usta arra so'rayapti. Arra? Arra nima qilar ekan? Nima qilishni qayerdan bilaman? So'raymi? So'rachi. Usta aka? O, usta aka. Labbay. Nima deysiz? To'g'ri ekan, arrani nima qilar ekanlar, deyaptilar. Har holda ovqat o'rniga yeyishga emas. Ha, ovqat o'rnida yeyishgamas ekan har holda. Ey, jin emasman. Buni o'zim ham bilaman. Ha, buni bilar ekanlar. Bilsa nega so'raydi? Bilsangiz nega? Ayting. Taxta kesmoqchi ekanding. Ha, taxta kesmoqchi ekanlar. Biz uyda arra bilan kesadigan narsani o'zi yo'q-ku. Biz uyda arra bilan kesadigan narsani o'zi yo'qmish. Tez bormasan, bir narsani boshlab qo'yadi-yu. Alyo, Zuhra. G'alchami nima balo o'zi? Ey! Ha? Bu nima deganingiz? Xudoga shukr, soppa sog'lom. Gaplashsham bilmaysiz-a bundoq. Aqlli, xushli, katta dargohda ishlaydi. Tohirjon o'g'lim, arra qayerda? Arra bilan nima qilmoqchisiz? Bilmasam. Nima kesasiz o'zi? Mebelni ozgina ortiqcha joyi bor ekan. To'g'ri kelmayapti, shuni kesib tashlayman. Ha, mebelini ortiqcha joyi bor ekan, o'shani kesib tasharkan. Nima? Ortiqcha joyi? Ustani o'zini ortiqcha joyi yo'q ekan mabodo? Yo, ko'rinmayapti.
Oye, o Germaniyadan keltirilgan mebel bo'lsa, qanaqasiga ortiqcha joyi bo'lishi mumkin? U mebel Germaniyadan kelgan deyapti, qanaqa ortiqcha joyi bo'lishi mumkin deyapti. A nima qildi? Ha nemislar ham bizga o'xshagan odam-ku. Adashganga o'xshaydi. Voy, adashmagandir? Bu mebel har doim o'sha yerda turgan. Hech ortiqcha joyini ko'rmaganmiz? Ha? Oldingi safar mebelingizni tergan ustalaringiz chala savod bo'lgan. Noto'g'ri tergan. Arra bo'lmasa, hech narsa ish bitmaydi. Eshitdingmi? Men yetib borguncha hech narsaga tegmay turinglar. Ha? Xo'p, xo'p, xo'p. Ha, tegmas ekansiz, hozir o'g'lim o'zi kelar ekan. O'ziga nima bor ekan? Unga qarab o'tiramanmi? Och qoringa yana qancha kutish mumkin? Ishimni tezroq bitiraman, ketaman uyga. Och qolgan bo'lsangiz, bir qozon ovqat bor, yeysizmi? Yo'q, unaqa ja och emasman. Mayli, o'zim qo'shnilardan so'rab olib chiqaman. Shoshmang. Ha, erkak kishi uyda bir arra, bolg'a, bunda asrab qo'yadi-da, aka. Qo'shnidan so'rab oldim. Hey, to'xtang. Nima qilyapsiz? Kesmoqchiman. Mana bu yer. Shoshmang. Ortiqchalik qilyapti, shuning uchun uni kesib tashlayman. Hey, to'xtang. Buni qayerga qo'ymoqchisiz keyin? Pastga? Mana mebelni pastki qismi bor-ku, o'sha yerga. Yo, bu oldin tepada turgan. Qanday? Keling, ko'rsataman. Hozir. Mana bunday. Mana. Bu chekkasidan, o'rtasidan, bu chekkasidan ana ustullar qo'yiladi. Tushundingiz? Shu ham qiyinmi? Ha, o'zim ham aytdim. Nemislar bunaqa xaltora qilmasa kerak, dedim. Osh ekan-da. Qani? Osh. Men ishga bora qolay, boshlig'imdan gap eshitib qolishim mumkin. Yo'q, oldin ovqatlanmang, keyin borasiz. Yo'q, ko'chada ovqatlanaman. Uyda shuncha ovqat turganda pul sarflab nima qilasiz? Dadam rahmatli aytardilar, hasb qilganniki emas, nasib qilganniki deb. Mana choy bilan. Qarang, ovqatni ustiga keldingiz. Qaynonangiz yaxshi ko'radilar-da? Ha, kelin. Oyi. Nima qilyapsiz? O'g'lingizni ovqatlantiryapman. Hey! Yig'ishtiring! Bu ovqatingizni. Nima, o'g'limda qastingiz bormi? Shuncha paytdan beri hech narsa qilmadi-ku, mayli yursinlar. Zuhra, qayerdasan? Zuhra. Zuhra? Zuhra, men keldim, qayerdasan? Aypozizda, soat 3 da kelaman, kelmadingiz. Ushanib qoldim-da, mana keldim, sen yo'qsan, qayerdasan? Shifokor menga ko'proq piyoda yuring degani uchun do'konlarni aylanib yuribman. Bittasi bilan. Nima? Bittasi bilan? Ha, bittasi bilan. U menga muzqaymoq berdi. Yana o'zingga oyoq kiyimim ko'rgan, ko'ylagingga erishadigandan deyapti. Qolaversa, bironta atram olib bermoqchi. Kim ekan o'sha xotamtoy? Siz uni taniysiz. Sizni qadrdoningiz. Qadrdonim? Taniyman.
Unda kim ayt? Aytmayman. Endi kech keladigan bo'lsangiz yoki men bilan aylanmaydigan bo'lsangiz, doim u bilan aylanishga chiqaman. Oy Zuhra, sabrimni sinayapsanmi, kimligini aytasam yo yo'qmi? O'zingiz topishga harakat qiling. Kim sizni o'rningizga men bilan aylanishga chiqishi mumkin? Yoki kim men bilan siz yo'qligingizda aylanishi mumkin? Men unaqa tanishim yo'q. Onaymi? Yo'q. Akaymi? Yo'q, topolmadingiz. Kimligini aytasam yo yo'qmi? Agar aytmasang hozir borib naq oyog'ini sindiraman. Ko'p kiraymaydi oxiriga, baribir kuchingiz yetmaydi. Menga qara, Zuhra, oxirgi marta so'rayman. Agar kimligini aytmasang naq javobingni berib yuboraman. Uf, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz-da. Kim bo'lardi? Sizni plastik kartochkangizda. Boshqa yana kim bilan aylanishim mumkin? Qanaqa pul bo'lardi? Rangli pulda. Pul yo'q. Menga qarang. Ertalabdan kechgacha ko'chaga pul tashiysiz. Pulni nima qilyapsiz o'zi? Pul desam joning chiqadi-ya. Ko'ryapsanmi, mashinani tuzatyapman. He, jonga tegdi o'sha mashinangiz. Qachon qarasa unga pul sarflaysiz. Sotib yuboring. E, o'zingni sotib yubormay, borib chiq. Pul yo'q. Asadimga o'ynama. O'ynayman. O'ynama. O'ynayman. O'sha mashinangizga pul yo'q. Xuddi kundoshingdek qizg'anasan-a? O'zingiz ham xuddi kundoshimga pul sarflagan deb pul sarflaysiz-da unga. Bermaysanmi? Bermayman. Bermaysan-a? Bermayman. Endi o'zingdan ko'r. Bermasang berma. Bugundan keyin senga mashina men ishni taqiqlayman. Qayerdan ham senga uylangan ekan mana o'zan? Nima? Endi yoqmay qoldimmi? Boring boshqasini toping. O'shani mashinangizga solib, aylantirib yurasiz. Yaxshi taklif. Nega shu ilgariroq xayolimga kelmagan ekan, hayronman. Bo'ldi. Endi siz bilan umuman gaplashmayman. Ha, qanday yaxshi, quloqlarimiz tinchirgan. Ha. Hali shunaqa joningizga tekkanmidim? Unda boring, boshqasiga uylanib ola qoling. Uylanaman. Uylanaman. Mashinamga o'tkazib aylantirib yuraman. Alam qilsin. O'zichi sizga tegayotganda ko'zim ko'r, quloqim kar bo'lgan ekan. Mana, ko'rdingmi? Menga tegi protola, ikkita kasallikdan qutulgansan. Ertalab keneyim bilan aytib qoldim. Yaxshi ish bo'lmadi-da. Unga sabrlash mumkin emasdi. Janjal? Turmush qurganlar uchun. Mashinani Texas motordan o'tkazishdi oddiy bir holat. Men shuning uchun uylanmasdan yuribman-da. Yo'q. Jahlim chiqib ketdi-da. Mashinani tuzatishga puldan berib turgin desam, bermaydi. Xuddi meni o'zime kerakdi. O'sha payt shunda ajrashib ketdi. Bir og'ay nima? Mashinani deb xotini bilan ajrashib ketdi. Hozir mazza qilib yashab yuribdi. Akam ham mashinani xotini nomiga o'tkazib berib qutuldi. Shundan keyin kennoyim mashina uchun hamma narsaga tayyor bo'lib qoldi. Mashina bu kundosh deb bekorga aytishmagan. Bo'ldi. Jonim xalqumga keldi. Hozir hammasini hal qilaman. Endi yo'qmay qopmanmi? Boshqasini mindirib yurarmish. Balki oldindan topgandir. Menga bildirmay yurgandir. Alo, Zuhra. Alo. Kim bu? Men nasib bo'lsa eringman. Nega qo'ng'iroq qilyapsiz? Men siz bilan gaplashmayman.
Sen bilan gaplashaman deb olib turganim yo'q. Soat 2 larda uyga boraman. Pasport bilan nikoh guvohnomasini tayyorlab qo'y. Bir joyga borib kelamiz, tushundingmi? Pasport? Nikoh guvohnomasi? Qayerga bormoqchisiz? Borganingni bilasan. Ertalabki masalani uzil-kesil hal qilamiz, tushundingmi? Let's move on, come on, let's roll. Somebody get your love, I want you.